Mana xudo xolasa suyang'ich ham tayyor bo'ldi. Bismillahirrohmanirrohim. Assalomu alaykum bozor va biznes kanalining qadrli obunachilari. Bugungi videomizda stol stullarni makoniga kelganmiz. Ya'ni bu stol stullarni olib turib, oshxona, restoran, to'yxona, undan tashqari o'sha to'y va marosimlar uchun yig'iladigan stol stullar. Xo'sh, deysiz aka, sifat nima deyapti aka? Sifat qo'ying, mazzaligini qarang buni. Sifati a'lo darajada ukam. Oldin odamlar 7 qavat ko'rpachada o'tirgan bo'lsa, men 12 qavat stulda o'tiribman. Mazaligini qarang. Agar mana shu patoloy bo'lmaganda, yana 12 qavat terdirib olgan bo'lardi. Yo'q, bitta sifatini ko'raylikmi, qadrdon? Ha. Qani mana. Yakkab yo'q, zo'r. Mana hurmatli obunachilar, tepadan tashlasalar ham hech narsa bo'lmaydi. Bu degani o'sha juda ham baquvvat qilib ustakalarimiz ishlashyapti. Xolasidan chiqib, sizlarga ham beraveramiz. Xo'y. Mana hech narsa bo'lmaydi, qadrli obunachilar. Ishlab chiqaruvchi akalarimizdan kimga kerak bo'ladigan bo'lsa, cheklanmagan miqdorda tayyorlashib berishaveradi ekan. Manzil Farg'ona viloyati, Buvayda tumani, Kamintern qishlog'idan bo'lyapti. Hozir tashqariga chiqib, narx-navosini yoritib beramiz. Siz ketdik. Hurmatli obunachilar, bu yerda undan tashqari mana xohlagan svetingizda rotan stol stullardan to'qishib berishaveradi ekan. Taklanadigan stol stullarimizni xohlasangiz, to'r burchagidan 6-talik, 8-talik, 12-talik farqi yo'q tanlab beringlar. Xohlasangiz yumaloqdan, svetini ham farqi yo'q. Xohlasangiz mokri, xohlasangiz tillarang, oq, xohlaganingizdan sepishib berishaveradi, lekin narxi o'zgarmaydi. Ustakalarimizda dostavka xizmatlari bor ekan. Hozir sizlarga narx navosini yoritib beramiz. Ustaga assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Tuzukmisiz? Ishlaringiz yaxshimi? Rahmat, Xudoga shukr. Narxni boshlayveramiz, bo'lmasa yoritishdan. Ha. Xo'sh, bunimiz 6-talik. 6-talik lola fason deyiladi. Lola fason har doim trenddagi stol. Trenddagi. Eng hammabob, hamyonbob narxlarda bo'ladi bunimiz. Taglari shu sindirmay bukilgan, bo'ldi ekan, taxta faneri. Taxta faneri. Turli tarafda ham kashagi bor. Aha. Bular bunimizni 1,50 ming so'm qarshigacha dostavka. Nechta komplekt bo'lsa dostavka? 10 komplektdan ko'p. 10 komplektdan bo'lsa dostavkasi Vodiy, Toshkent, bu yoq o'sha Sirdaryo, Jizzax, Samarqand, Qashqadaryogacha dostavka. Qashqadaryogacha. Surxondaryo, Xorazm, Nukusga, Navoiygacha gaplashamiz. Kelishlar. Yana necha qo'shib olsa dostavka qilib beraverasizlar? 15 komplekt oladigan bo'lsa. Gap yo'q, zo'r. Xo'sh, bunimiz donaga qanchadan chiqadi ustaga? Donaga 110 ming so'm. 110 ming so'mdan donaga xohlagan svetida farqi yo'q, ha? Narx o'zgarmaydi. Yo'q. Narx o'zgarmaydi. Mana bunimiz taxta fanera, yomg'irda, do'lda, selda qolib ketsa ham hech narsa qilmaydi. Taklanganda 8 sm bo'ladi, xolos. Shundaymi? Ha, shunday. Shunday. Kamida necha komplekt olishyapti dedingiz? Shu kamida endi 10 komplekt olishadi o'z arendachi. Arendachilar. Ha, ha, xolos. 8 taligini narxi 1,250 ming so'm bo'ladi. 1,250 ming so'm. Xolosangiz 8 taligini tayyorlashib berishaveradi ekan. Xo'sh, bunimiz yumaloq ekan-a? Ha, bu yumaloq variant. Ha, ha. Bunimiz narxi 1,600 ming so'm. 1,600 ming so'm. Ha, dastavkasi bilan-da. Dastavkasi bilan. Agar ko'rgan bo'lsangiz, bemalol turibdi. Yana 2 ta qo'shsa bo'ladi, 12 talik qilib. Ha, sig'tirsa bo'laveradi. Sig'tirsa bo'laveradi. Ha, mana metlarda ko'ryapsizmi? Hattadan surganda joy ochiladi. Ozgina qilinsa, o'zi bemalol 2 ta sig'adi, 12 talik qilib to'yxonalarga qo'yib anaqa qilsa bo'ladi. Unimiz narxi 220 ming so'm qo'shiladi. Endi dona 2 ta stol qo'shilsa 220 ming so'm. Ha, ha. Xon taxtalari ham o'sha yig'iladigan, bo'ldi. Yig'ishtiriladi buni xon taxtalari. Taklanadigan variantda. Hozir qancha dedingiz buni? 10 talikda? 10 talik 1,600 ming. 1 million 600 ming so'm qadrli obunachilar, o'sha lola fasondagi. Xo'sh, bunimiz bunimiz o'sha gullik stol, bu 1 million 950 ming so'm, 4 burchak, 10 talik. Ha, ha. Bu hozir buni oldingilarga nisbatan chicha qo'shibsizlar razmerlar. Ha, bu endi ham katta bo'ladi, 2 ta sig'adi. Ha, bunaqasi 2 ta. Yani 10 ta qo'shilgan. Tushunarli. Qancha dedik narxni? Bu 1 million 950 ming so'm. 1 million 950 ming so'm dostavkasi bilan billa. Donagachi ustaga? Donaga 130 ming so'm. Donaga 130 ming so'm sindirmasdan bukilgan poroshokda o'sha eng zo'ridan hurmatli obunachi kraskani. Ya'ni poroshok kraska 400 gradus issiqlikda qizdirilib, sepiladi. Uncha-munchaga nima deydi? Mixtam demdek qilsangiz ham chizilmaydi ustaga? Ha, chizilmaydi. Chizilmaydi, xudo xolasa. Gap yo'q. Bunimiz narxi xuddi o'shani dumaloq varianti, buning ham narxi bir xil. Ha, ha. 1 million 950 ming so'm dastavka qilib beramiz. 1 million 950 ming so'm. Hech haliga dastavka pastavka unaqa narsalar o'ylash kerak yo'q. O'zimiz mashinalar topib, uyigacha yetkazib beramiz. Ha, ha. Ustaga endi mabodo bir komplekt olaman desa ham, desa beraverasizlarmi? Bir komplektga vaqtimizga qaraymiz. Agar vaqtimiz bo'lsa, kutib turaveraman, u bu deysa qilib beraveradi. Ha, ha. Agar vaqtga qiynalsak, tushunarli. Gaplashiladi u. Gaplashiladi. Ha, endi sizlarga asosan o'sha optimchilar aloqaga chiqsa, masalan, ofis sotuvchilarmi yo o'sha arendaga bermoqchi bo'lganlarmi aloqaga chiqsa. To'yxonalar. Bunimiz yangicha fason ustaga? Ha, bunimiz ozgina bagatiroq fason. Bagatiroq fason. Yangicha emas u. Aha. Bagatiroq fason. Ha, ko'proq material ketgan. Kichik ko'rinishi ham boshqacharoq. Xo'sh, profili nechiga necha? Bu 2,5-2,5 profil. 2,5-2,5. Turli tomonda ham kashagi bor, tagi bo'lt ekan. Bo'lt ekan. Materialichi? Mo'shimi?
Ha, materiallar moşşi material. Moşşi, bir malal hani nemli yaptırıp etse yan bolu orada. Ha, bunun stengeleri hem kalın stengeden bugün. Bunu niçilik mi kalın? Arkalar tepeliği için bu birlikten bugün. Birlikten bugün. Bir, bir ve bir şuna kabul adı. Şunarlı. Ehe, bak o yüzden başka çok uğrakan bu. Kalın bugün anı sopiga. Ağırlar. Şunarlı. Bunumuzun arka? Bunumuzun arka 2,5 milyon som. Yiyem şu dastafkası içinde. Dastafkası da 2,5 milyon som. Donege, donege alışsa misal için köprak toyhanalar hantahtan özümüz niyab için irak kızdıramız. Dep kızdır yaptı. Bu dana gal yaptı. Bu 200 bin son bolar. Bir danası 200 bin son. Uyan bir şey. Sonra ya karab dastaf kesin haberli olur. Haberli olur. Xolasa mokrisdan, xolasa monaka tilla rengiden ha farkı yok. Rengi farkı yok. Rengi. Xoxla gel renginizden sebep şu bir şey olur ki merak. Kimye kanakas makul kesin. Zekaz bir olursa. Bunlar sen bu tüymesi ne yaptı sen bolur mu? Ha tüymesi ne yaptı sen bolur. Tüymesi ne yaptı sen bolur. Xolasa tüygümeli yakalar. Xolasa tüygümeli. Ha ha. Gübkeleri ne içilik? Bu yumuşak kokşa yaptı. Bu gübkeler üçlük koyulgen. Ha. Plotsiyem katrak. Tushunarli. Bungacha ko'proq qo'yilar. O'shani hisobiga narxcha balandroq, ha? 200 ming so'm dedingizmi? Ha, bu 200 ming so'm. 200 ming so'mdan hurmatli o'g'lonlar, bir donasi aloqaga chiqdi. Soniga qarab shu dastavkasini qilib beramiz agar 100 tadan ko'p olishsa. Aha. Dastavka qilib beriladi. Ha. Gap yo'q. Xo'sh, bunimizni narxini aytdik. Bunimiz shu ustaga to'rtburchakimiz. Bu ham bir xil. Bu to'rtburchak variant. Ha, 10 kishilik to'rtburchak variant. Ha, misol uchun to'rtburchak variant qilganimiz sabab hali ba'zilarda joyi ekonomichni bo'lish kerak u. Bu to'rtburchak kamroq joy oladi. Bu dumaloq kattaroq joy oladi. Kattaroq joy oladi. Ha ha. O'shaning uchun joyni ekonom qilgisi kelganlar to'rtburchak narxi. Bu 2,5 million so'm. 2,5 million so'm. Tushunarli. Bu hozir 10 talik, xolasa 8 talik, 6 talik farqi yo'q. Ha, u xontaxtalar qisqartirib, zakazga qarab tayyorlab berishaveradigan. Hurmatli odamlar, undan tashqari masalan, o'zingizda qanaqadir boshqacha fason bo'ladigan bo'lsa, o'sha to'yxonangizga yo restoran, oshxonangizga ularda ham tayyorlab beriladi. Chiqarib beriladi. Xohlagan fasoningizni, xohlagan rangingizni sepishib berishaveradi. Chunki o'zlari ishlab chiqaradi. Hech qanaqa olib sotar yo nima deydi, ikkinchi qo'l bilan sakalarimiz. Undan tashqari bu yerda rotan stol stullar ham ishlab chiqariladi. Ha, o'zimiz chiqaramiz. Chiqariladi. Buni 4 taliga qancha qilib berasiz? Ustaga bitta 6 talini ko'ryapmiz. 4 million. Yo, 1 million 900 ming. 1 million 900 ming so'm 4 taliga xohlagan svetingizni nima deydi, tayyorlash berishaveradi. Donaga qancha keladi ustaga bu? Bu donaga 350 ming so'm. Donaga 350 ming so'm ekan. Xo'sh, 6 taligichi? 6 talik 2,5 million so'm. 6 taligi mana shu ko'rinib turgani 2,5 million so'm. Oynaga qanaqa bo'ladi aka? Oynalari kalyonli bo'ladi. Kalyonli, ya'ni men chiqsam ham ko'taraveradi, xohlasa. Uchalamiz chiqsak ham ko'taraveradi, operatorimdan bilan. Gap yo'q. Xo'sh, bunimiz bu 8 talik. 8 talik varianti. 8 taligi rosa 1 million so'm rejim saqlab, 3,5 million so'm. 3,5 million so'm. Ha, keyin buni nimasini aytib ketdik. Bu donaga ham yetkizib beriladi, butun O'zbekiston bo'yicha. Ha, bitta kampirlik olsa ham, 10 kampirlik olsa ham, bir dona olsa ham. Narxlar tushdi bilishim bo'yicha. Ha, o'sha 2,5 o'zi oldin 2700 sotiladi. 2700 ming shunaqa sotiladi. Narxlar tushdi, qadrli obunachilar, mana kelaverasizlar. Bunda ham anchagina raqobatlarimiz boshlandi deydi. Ha, xolasangiz dona ham sotilaveradigan, xolasangiz o'sha kamplik olsangiz yana ham kelishtirib beradi o'sha xohlagan svetingizda. Xo'sh, ustaga endi mana bu narsa nima? Odamlarga qiziqda bu. Pechka, pechka. Ha, shuning uchun 400 gradusda qizdirilib, ramalar pishiriladi. 400 emas, 200 da. 200 mi? 200 ga yaqin shunaqa. Hatto jar etdik 400 da, o'sha ham 400 gurgan qopda. Ha, yo, 400 emas. 200 da pishadi. 180 shunaqa atrofda pishadi. Tushunarli. Bu kamera sepiladigan joy. Ha, sepiladigan, sepib, aqa ichkariga terib pishiriladi. Gap yo'q. Bu yerda esa zakatovka ham ustaga? Ha, zakatovka. Mana bu yerda o'sha professional ustakalarimiz zakatovka ham bosishyapti. O'sha to'y va marosimlar stol stulidan o'zing tushuntirib qo'yasiz endi buni ma'lumotlarni chaqlatib ham ko'ni chaqlab tek saligi chaki bilinmaydigan darajada bo'ladi zavodskoy bukilganga o'xshaba ha zavodskoy bukilganga o'xshagan bo'ladi gap yo'q zo'r mana hurmatli obunachilar qo'ldan kelgancha yoritib berdik endi ichkariga kiramiz to'xtatdingizmi qadrli obunachilar bu yerda o'sha sidushkalar o't nima deydi qoqiladi ekan mana ko'rib turibsizlar mana shu ko'rib turgan stol stuldan ya'ni o'sha yangicha fasondadek bunga mana bunday qalinlik uchlik gubkadan qo'yiladi ekan ammo haligi standartlarga esa mana bunday birlik bir yarimlik bir ikkilik gubkalar qo'yiladi ekan mana ko'rib turibsizlar o'shani hisobiga bular juda ham yumshoq bo'lib chiqadi ekan bu yerda aka zerikishlar yo'qmi ekan ye murodjon ukajonim kerak bo'lsa ertalabgacha o'tiraman mazzayuda toza havoya manzil farg'ona viloyati bo'yda tumani kaminterin qishlog'idan bo'lyapti lokatsiyasini telegram kanalimizga tashlab qo'yamiz telefon raqamlari ekranda turibdi bemalol aloqaga chiqib yana ham to'liqroq ma'lumot olishlari mumkin. E'tiborlaringiz uchun kattakon rahmat. Like bosib qo'yasizlar kanalimiz rivoji uchun. Tamom.